Bugun sizlar bilan bir kun Emirhan Bazarda ishlab ko'ramiz. Men erkaklar отделida ishlab ko'raman. Men esa ayollar. Qani bo'lmasa ketdik. Emirhan Bazarga kirib kelib, sraz ishlarni boshlab yubordim. Vitrovkalarni joyiga taxlab, ilib, chotki qilib qo'ydim. Ana undan keyin bir qator kurtkalarga qarab chiqdim. Keyin esa har xil turdagi barsovkalar va katta assortimentdagi oyoq kiyimlarni ko'rsatdim va sport dvoykalarni ko'rsatib, joyiga ilib taxlab qo'ydim. Keyin klassik kiyimlarni ko'rsatdim va shimlarni ham bir qator ko'rsatib chiqdim. Ana undan keyin menga yoqadigan kepkalarni bir qator ko'rsatib, yonida shimlar bor ekan, ko'rsatdim. So'mkalar bor ekan, har xil turdagi yozgi kepkalar deysizmi? Har xil turdagi sport formalar. Xohlagan komandangizniki bor. Butsilarni aytmaysiz. UFC shortiklar, miyachlarni aytmaysiz. Vobshe zo'rlari bor ekan. Keyin lapani oldimda bir marta tas etib urdimda joyiga qo'yib katta televizorda ko'rsatdim. Zo'r ekan. Keyin bolalar otdeliga o'tib to'plarni ko'rsatdim. Ana undan keyin o'zimga yoqadigan bitta miltirni oldimda, to'g'risi yoshligimda shunaqasini olib qilganman, zo'r ekan va bittasini o'ynab ham ko'rdim. Detskiy mashinalarni ko'rsatdim, zo'r ekan, menga yoqdi. Necha pul ishlab topganimizni aytishimizdan oldin bizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Parvin ikkalamiz bir kunda Emirhan Bazarda ishlab turib 150 mingdan pul topdik. Keyingi video qayerda bo'lsin, kommentariyaga yozib ketinglar. Joningiz sog' bo'lsin.